Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun organik kimyoning birinchi darsini o'tamiz. Organik kimyoga kirish darsi. Xo'p, birinchi o'rinda biz o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa bu tuzilish nazariyasi. Tuzilish nazariyasini 1861-yilda rus olimi Butlerov taklif qilgan. Ya'ni bu tuzilish nazariyasi qanday? Butlerov aytadiki, murakkab moddalar va ularning xossalari, ularni tashkil qilgan zarrachalarning tabiatiga, miqdoriga va ularning tuzilishiga bog'liq. Ayni shu qoidadan biz 5 ta xulosa olishimiz mumkin. Xo'p, 5 ta xulosa. Birinchi xulosamiz bo'ladi murakkab moddalar, ya'ni organik moddalarning ichidagi atomlar bir-biri bilan o'zaro o'z valenliylariga mutanosib ravishda birikadi. Ya'ni birinchi oladigan xulosamiz. Xo'p, aytaylik, uglerodni biz har doim 4 valentliga olamiz. 4 valentli. Vodorодlar har doim 1 valentli. Xo'p, endi biz oddiy gaz, metan gazini olsak, metan gazining tuzilish formulasi mana bunday. Xo'p, endi aytamizki, mana bu uglerod 4 valentli ekan. Endi buni to'yintirish uchun 4 ta bog' hosil qilishimiz kerak mana. Xo'p, vodorodga keladigan bo'lsak, vodorodlar 1 valentli. Agar biz uglerodga bittadan vodorodni bog'lasak, bunda vodorodlarimiz o'zini maksimal 1 valentligini namoyon qilib bog'lanadi uglerodga. Uglerod esa 4 ta vodorod bilan bog'lanib, o'zini maksimal 4 valentligini namoyon qiladi. Xo'p, bu birinchi xulosa. Ya'ni moddalar bir-biri bilan o'zini valentliklariga munosib ravishda bog'lanadi. Misol uchun, spirtni olsak, metil spirti. Bunda bizda kislorod. Kislorod har doim necha valentli? 2 valentli. Xo'p, birinchi uglerodni yozib olamiz. Xo'p, endi bizda uglerodga 4 ta bog' yozishimiz kerak. To'g'rimi? Xo'p, bizda kislorod ham bor. Kislorod bilan uglerod kislorod bog'ini hosil qiladi. Endi kislorodga bitta bog' yetishmaydi. Uglerodga 3 ta. Bizda umumiy 4 ta vodorodlar bor. Vodorodlarni bittadan biriktirsak, xo'p, vodorodlarimiz umumiy maksimal 1 valentligini namoyon qilib bo'ldi. Uglerodlar 3 ta valentligini vodorod bilan, bittasini kislorod bilan namoyon qilib, u ham 4 valentli bo'ldi. Kislorod bitta valentligini uglerod bilan, bitta valentligini vodorod bilan biriktirib, o'zini maksimal valentligini namoyon qilib bo'ldi. Birinchi xulosamiz shu. Xo'p, ikkinchi xulosamiz aytadiki, men hozirgina aytdik, Butlerov eslashalaring nafaqat ularning tarkibiga, tuzilishiga, tabiatiga, miqdoriga, balki ularning tuzilishiga ham bog'liq deydi. Ikkinchi qoidamizda aytamizki, xo'p, moddalarni xossalari, ularni tashkil qilgan moddalarni nafaqat tabiatiga, miqdoriga, balki tuzilishiga ham bog'liq. Ya'ni bir-biri bilan qanday holatda birikkanligiga ham bog'liq. Xo'p, misol uchun, bu izomeriya hodisasini tushuntirib beradi. Ya'ni bunda bir xil formulaga ega bo'ladi. Xo'p, bir xil formulaga ega bir nechta moddalarni yozishimiz mumkin. Xo'p, bir nechta formula. Bu A formula, bu B formula. Let's see. Xo'p, endi qaraymiz. Qarasak, bitta tarkibga ega, lekin 3 xil holatdagi modda yozilgan. Birincisini ko'rib chiqamiz. Uglerodlar sonimiz nechta bunda? 2 ta, bitta, 2 ta. Vodorodlar soni 4 ta, 3 ta bu yoqda,
Bu yerda bitta. Kislorodlarimiz 2 ta edi. Ha, kechirasizlar. Bu yerda bitta qolib ketdi. Mana kislorodlarimiz 2 ta edi. 2 ta yozdik. Mana. Xo'p, endi birinchi qoidamizga qo'yib ko'ramiz. Ya'ni valenligiga munosib bo'lishi kerak. Kislorodlar necha valenligi bo'lishi kerak? 2 valenlik. Mana 2 ta valenligini namoyon qildim. Kislorodimiz bu yerda bitta valenligini uglerod bilan bitta valenligini vodorod bilan namoyon qilib bo'ldi. Uglerod mana bu yig'ilgan formulasi 3 ta vodorod 3 tarafda bo'ladi. Ya'ni 3 valenligini namoyon qildi. 3 ta valenligini vodorodga berdi, bitta valenligini uglerod bog'i bilan hosil qildi. Xo'p, endi mana bu joyiga kelsak. Bu yerda ham uglerodlar 2 ta, kislorodlar ham 2 ta, vodorodlar ham 4 ta. O'zgargani yo'q. Xo'p, keyingi formula. Vodorodlar sanaymiz. Bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta. Endi uglerodlar sanasak, uglerodlar bitta, 2 ta. Kislorodlarimiz ham 2 ta. Valenligini sanasak, 1, 2, 3, 4. 4 valenlik maksimalni namoyon qildi. Kislorodimiz ham 2 valenlik bo'ldi, vodorodimiz ham 1 valenlik bo'ldi. Har bir bog'. Kislorodimiz bu yerdan 2 valenlik namoyon qildi. Uglerodga kelsak, uglerodimiz ham mana bittasini uglerod bog' bilan, bittasini vodorod bilan, ikkitasini kislorod bilan bog' hosil qilib, o'zini maksimal valenligiga chiqdi. Birinchi qoidamizga tushdi. Endi ikkinchi qoidamiz ularning tabiati, ularning xossasi nafaqat ularning tarkibiga, balki ularning qanday holatda bir-biri bilan bog'langanligiga ham bog'liq. Xo'p, qarasak, mana bunimiz kislota. Xo'p, mana bunimiz efir, murakkab efir. Mana bunimiz esa oksialdegid deyiladi. Ya'ni bunda ham OH guruhi bor, ham aldol guruhi bor. Uchalasini kimyoviy va fizik xossalari har xil hisoblanadi. Xo'p, keyingi xulosamiz. Bu uchinchi xulosamiz. Moddalarimizni tuzilishiga qarab ularning xossalarini oldindan aytib berishimiz va ularning xossalariga qarab ularning tuzilishini oldindan aytib berishimiz mumkin. Qarang, uchinchi xulosamiz. Qarang, bizda tuzilishi bor. Biz aytib bera olamiz xossalarini. Bizda xossalar bor. Biz aytib bera olamiz tuzilishini. Qarang. Qarab turing. Birinchi holatga to'xtalamiz. Bizda tuzilishi bor deylik. Misol uchun alken bor deylik. Endi qarang. Bunda qo'sh bog' borligi sababli bromli suvni bu rangsizlantiradi. Ya'ni biriktish reaksiyasiga kiradi deymiz. Biz mana bu modda chiqishini oldindan bilyapmiz. Qanday qilib? Mana buni tarkibida tuzilishini bilganmizda biz. Tuzilishini bilamiz. Tuzilishida qo'sh bog' bor. Qo'sh bog'i to'yilmaganligi uchun, ya'ni qo'sh bog' borligi uchun mana shu qo'sh bog'lar o'rniga bromli suvni rangsizlantira oladi. Ya'ni brom bilan birga hosil qila oladi dedik. Endi bizga qarang. Bu tuzilishi. Xo'p. Mana tuzilishi. Xo'p, bizga bitta noma'lum modda olib keldi. Noma'lum modda olib keldida, misol uchun X modda olib keldi. X moddaga plus qildik bromli suvni. Brom ta'sir ettirdik. Mana bu bromli suv X brom 2 bo'lib, bromli suvimiz rangsizlanib qoldi. Bu nimani bildiradi? Mana bu brom, mana bu X bizga noma'lum bo'lgan moddani tarkibiga birikib olgan. Endi biz xulosa qilib aytamizki, mana bu X da qo'sh bog' yoki 3 bog' mavjud deyapmiz. Ya'ni mana bu moddamiz to'yilmagan deb xulosa ayta olamiz oldindan. Xo'p. Bu uchinchi xulosa. To'rtinchi xulosa. Xo'p, moddalarni tarkibidagi atom va atom guruhlari o'zaro bir-biriga ta'sir ko'rsatadi. To'rtinchi xulosa. Moddalarni tarkibi
tarkibidagi atom va atomlar gruppasi o'zaro bir-biriga ta'sir ko'rsatadi va bu o'zlarida fizik va kimyoviy xossasiga ta'sir qiladi. Xo'p, qarang. Birinchisi buni misolida A modda deylik. A moddamiz bu gidroksid natriy. Xo'p, natriy gidroksid. Bu nima? Kuchli ishqor, to'g'rimi? Kuchli ishqor. Xo'p. B moddani yozsak. Xo'p, spirt. Bu moddamiz neytral. Ya'ni muhitda neytral. S moddamiz. S moddaga kislota yozsak. Qarang, mana shuni olishtirsak. Qarang, har birida OH gruppamiz bor, to'g'rimi? O'zi aslida agar biz umumiy xulosa yaratsak-da, OH gruppa tutgan barcha moddalar ishqor bo'ladi desak, bunda bu qoidaga tushadimi? Yo'q, tushmaydi. Nimaga? Chunki mana bu atomlar gruppasi bir-biriga ta'sir qiladi va ularning xossalarini o'zgartiradi. Tushunarlimi? Ya'ni o'sha 4-xulosa shu. Atom va atom moddaning tarkibidagi atom va atomlar gruppasi o'zaro bir-biriga ta'sir ko'rsatadi. Xo'p, 5-xulosamiz. 5-xulosamiz bu juda ham kerakli xulosa. Organik moddalarda reaksiya vaqtida, kimyoviy reaksiya vaqtida nafaqat ularning tarkibidagi barcha atom, balki ma'lum bir gruppalar, atom yoki atomlar gruppasi reaksiyada qatnashadi. Xo'p, qarang. Misol uchun, biz olsakda metil spirt. Buni tuzilish formulasini yozdik, mana misol uchun CH3 mana shu yer bog' bilan bog'lasak, bunga ishqoriy metal kaliyni qo'shsak, hosil bo'ladi CH3 kislorod. Mana bu vodoroddan kaliy juda kuchli bo'lgani uchun o'rnini oladi-da, vodorodni siqib chiqaradi. Vodorodni siqib chiqaradi. Endi qarang, bizda deyarli tarkib o'zgarmadi. Faqatgina vodorod bilan kaliy o'rin almashdi xolos. Ya'ni o'rinini olib qo'ydi. O'rinni olish reaksiyasi bo'ldi. Xo'p, qarang. Mana bu yerda CH3 bor edi. Dastlab bu yerda ham turibdi. Kislorod bor edi. Kislorod turibdi. Faqatgina vodorod almashdi. Xo'p, keyingi misolimiz kislotalarni olsak. Xo'p, misol uchun spirtlar bilan reaksiyaga kirishsa, murakkab efir hosil qilishda, misol uchun qaraymiz. Mana bu kislotadan OH guruh mana bundan faqatgina vodorodning o'zi ajralib chiqib suv hosil bo'ladi. Endi mana bu kislorodni bitta valenligini olib ketdim vodorod. Bu yerda bitta bog' qoldi, mana bu yerdan bitta bog' qoldi. Endi bir-ikki efir hosil qildi. Endi qarang. Dastlab CH gruppa bor edi, mana CH gruppa. Xo'p, uglerod bilan qo'shaloq bilan bog'langan kislorod bor edi mana. Xo'p, bu yerdagi OH gruppa chiqib ketdi. Endi dastlab CH3 bor, OH bor, OHdan o'zi kislorodni o'zi qoldi, mana kislorodni o'zi qoldi. Va birikma hosil qilyapti. Ya'ni bu yerda aytishimiz mumkin, reaksiyaga kirishganimizda hamma moddalarni reaksiyaga kirishib ketmasa ham, ma'lum bir gruppalar reaksiyaga kirishadi.